Umr oqmas bir tekisda tek. Kimlarnidir hasrat yengadir. Men toparman irodani lek, ko'rgim kelar sizni negadir. Hayot. Ko'hna dono ma'lum. Sadoqatli do'st bo'lar ulim. Garchi sizdan ayrodir yo'lim. Ko'rgim kelar sizni negadir. Tushun. Seni sevaman. Agar sen ketib qolsang, keyin nima qilaman? O'qishga kira olmadim. O'qimasam bo'lmaydi. Ma'lumotli bo'lmasam, dadang seni bermaydi. Bo'ldi, ko'p o'ylayvermang. Bir yo'lini topamiz. Ke, shaharga ketmagin, birga qishloqda qolamiz. Chorvani kengaytirib, echki uloq boqamiz. O'qimasak ham birga bir kunimizni ko'ramiz. O'zingizni aldab nima qilasiz? Dadamni yaxshi bilasiz. O'qitaman deganlar. Xalqaro jurnalist bo'lishni o'zim orzu qilganman. IELTS olish uchun qancha mehnat qilganman. Endi o'qimayman desam, aniq erga berib yuboradilar. Mengami? Yo'q, sizni so'yib yuboradilar. Qassobliklaringiz sizdan chiqdimi? O'zi nega kira olmadingiz? Bilmagan sohamga topshirdim. Balim baland chiqarmadi. San'atkor bo'lmoqchi edim. Uydagilar unamadi. Lekin shoirning yuragi majburiyatga ko'narmidi? Unda shaharga borib, o'qishga tayyorlaning. Keyingi yil avgustgacha ancha narsa o'rganasiz. Eng muhimi, ikkalamiz ham bir joyda birga bo'lamiz. Ikkimiz bir joyda birga bo'lamiz. Bizni g'alamislar ajrata olmaslar. Voy. Ye, nima qilyapsan, bolaki? Tez tuyog'ingni shiqilladi. Eshmon qulam akim kelyapti. Voy, dadam-ku, men ketdim. Mayli, bora qol. Mana, opang ham ketyapti. Eshmonqul tog'a, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzingmisiz? Charchamayapsizmi? Ishlaringiz yaxshimi? So'raganingizdan beri yaxshimiz. Men qo'ylarga yem beray. To'xtab turing, o'rgilay. Menga qara, shoir bola. Qadamingni o'ylab ola. Xo'p bo'ladi, Eshmon tog'a. Tog'alamay gapni eshit. Latta chaynab yuravermay, bir ishni boshini tut. O'qishga kira olmabsan. Endi nima qilmoqchisan? Shaharga borib ishlayman. Qayta tayyorlanaman. Endi o'zingga kelsan. O'qi, izlan, hunar o'rgan. Keyin shaharga borganda qizimga ko'z quloq bo'lgin. Mani oldimga kelguncha o'zingdan ham ehtiyot qilgin. Inglizcha bilasanmi? Ha, yes, of course. IELTS'ing necha, jiyan? Hozircha 6.5. O'ynab qo'yay. Bu kam-ku? Qizimniki ham 7-ku. Xullas, qayta topshirasan. 8.5 dan oshirasan. Bo'lmasa qizimni tushingda ko'rasan. 8 jinday qiyin. Nima eshitmadim? Yo, bo'ldi. 8 bo'lsa 8-da. Ibrat aka, de meni telefoningga yuklab ol. Ingliz tili grammatikasi, speaking va IELTS uchun soddagina darslar bor. Bepul ta'limni o'rganib, bilimingni mustahkamlab ol. O'qishni tugatsanglar, keyin qishloqqa qaytsanglar, chiroyli qilib to'y qilamiz. Rahmat. Katta rahmat. Rahmat, Eshmon tog'a. O'zingni bosib ol, bola. Hozir o'qishni o'yla. Endi shaharga jo'na. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Rahmat. Yoshlar, yoshlar. O'ynab qo'yar.